Hurmatli migrantlar, siz o'z vataningizga borib qaytayotganingizda u yerdagi tansiq taomlarni olib kelganmisiz? Chorvachilik xo'jaligida ishlaydiganlar chet elga borib qaytayotganingizdan so'ng to'g'ridan-to'g'ri xo'jalikka kirib borgan holatlar bo'lmaganmi? Koreya, yashur kasalligi hamda yuqori patogenlik parranda grippi, Afrika cho'chqa istmasi kabi chorva mollariga yuqishi mumkin bo'lgan kasalliklarni davlatga kirib kelishini oldin olish maqsadida aeroport va dengiz portlarida davlat chegara nazorat xizmatini olib bormoqda. Asosan go'sht va xol meva mahsulotlarini kirib kelishi taqiqlangan. Davlatga olib kirish cheklangan asosiy mahsulotlardan bu go'sht, cho'chqa go'shti, qo'y go'shti kabi go'shtli mahsulotlar va qayta ishlangan go'shtlar, ya'ni sosiska, kolbasa kabi pishirilgan, dudlangan mahsulotlar hamda xol meva, ko'katlar, quruq mevalar, xo'jalikda yetishtirilgan o'simlik, ko'chat kabi daraxtlardir. Yuqorida keltirilgan mahsulotlarni xalqaro pochta xizmati orqali ham olib kirish taqiqlanadi. Bundan tashqari ota-ona yoki yaqinlarini taklif qilgan vaqtda ham ular o'zlari bilan go'sht va xol mevalarni olib kirishlari mumkin emasligini bildirish lozim. O'zi bilan olib kelgan hayvon yoki chorvachilik mahsulotlari o'simliklarni bildirmaganlar maksimal 5 million won miqdorida ma'muriy jarimaga tortiladilar. Chorva xo'jaliklarida ishlaydiganlar chet elga borib qaytganlardan so'ng 5 kun mobaynida ferma hamda chorva bozorlari kabi chorva inshootlariga kirishlari taqiqlanadi. Sayohatga borib qaytgandan so'ng kiygan kiyimlarni zudlik bilan yuvish kerak bo'lib, yuvinish kabi gigiyena qoidalariga rioya qilish kerakdir. Bundan tashqari fermada ishlagan vaqtda albatta mos bo'lgan ust kiyim va oyoq kiyimlarni kiyib, chorva xo'jaligiga kirishda albatta oyoq kiyimni dezinfeksiya qilish kerakdir. Toza va sof Koreya davlatini yaratishda siz kabi ishchilar asosiy omil hisoblansizlar. Assalomu alaykum. Shartnomasi tugab, o'z yurtiga qaytishni rejalashtirayotgan xorijlik ishchilar uchun biznes trening bo'lib o'tish haqida eslatib o'tamiz. Seul sanoatni qo'llab-quvvatlash agentligi va Koreya inson resurslar korporatsiyasi 22 noyabr kuni biznes shartnomani imzoladilar. Ushbu treningning maqsadi mahalliy kichik va xususiy biznesni kengaytirish va muhojir ishchilar o'z yurtida o'z biznesiga ega bo'lishga ko'maklashishdir. Ikki tashkilot ish bilan bandlik va savdo-sotiq biznesini tashkil etish bo'yicha treninglar berishga kelishib olishdilar. Ushbu treningga Koreyada shartnoma asosida ishlab, shartnomasi tugab vataniga qaytishni rejalashtirayotgan ishlar uchun tanlab olinadi. 25 noyabr kuni Seul Marketing markazida Koreyada 3 yildan ortiq shartnoma asosida ishlayotgan muhojir ishchilarni tanlab olib, trening o'tkazildi va ushbu treningga qatnashuvchilar katta qiziqish bildirdilar. Savdo amaliyotini o'rganish imkoniyatlarini berib, kelajakda Vyetnam va Koreya ikki davlat orasida savdo qilish sirlarini o'rgatgan SBA markaziga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ayniqsa bojxona va marketing, shuningdek vietnamliklarga mos keladigan tovarlarni tanlash hamda kelgusida biznesni yuritish qonunlarini o'rganganimdan bag'oyat xursandman. Hozirda shartnomasi tugab vataniga qaytayotgan ishchilar uchun tashkil qilingan o'qitish dasturini muntazam ravishda olib borish rejalashtirilmoqda. Shu bilan birga tashkilotlar trening dasturini tamomlagan ishchilarga o'z davlatlarida tadbirkorlik ishlarini olib borish va o'z kompaniyasining tovar belgisiga ega bo'lib, mahsulotni sotib qo'llab-quvvatlashga yordam berishni o'ziga maqsad qilib qo'ygan. Ba'zi vietnamlik ishchilar Koreyada ishlaydilar va o'z yurtiga qaytgandan so'ng qayta ishga kirib ishlaydiganlar ham bor. Lekin ishga kira olmay ishsiz yurganlar ham kam emas. Ko'pchilik hollarda o'z biznesini yuritmoqchi bo'lishadi, lekin qanday boshlashni bilmaydilar. Shuning uchun biz savdo-sotiqni yo'lga qo'yish uchun ushbu treningni tashkil qildik. Vataniga qaytayotgan muhojir ishchilar o'z bizneslariga ega bo'lib, eng yaxshi mahsulotlarni chet elga eksport qilishlari uchun yaxshi imkoniyatlar eshigini ochilishiga umid qilib qolamiz. MNTV migrantlar bilan bog'liq xabar va hodisalar haqida tasvir hamda axborotlarni qabul qilmoqda. Axborot berishni istaganlar qo'ng'iroq qilish yoki email orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.